Assalomu alaykum barcha-barchaga. Anchadan beri Koreyada yashab kelayotgan, ishlab kelayotgan, o'qib kelayotgan student bilan intervyu qilishga qaror qildim. Nima farqi bor O'zbekiston bilan Koreyaning? O'zbekistonda o'qishga kira olmaganman. Nima bilmaydi? Koreys tilimi, koreys tili yo'nalishida o'qib, agar o'sha yerda maqsad yoritilsa, viza olish 70% dan baland. Bu 2 yilgacha studentga beriladi. Sanasak bo'ladimi? 3ta ani prestij zo'r universitet bilan 3ta pasro. Bir xonali uy beradi. O'zi cho'rni ro'yxatga tushgan, studentlar juda ko'p, 50 ga qo'shib ketgan. Qanday shaklda vizani ichma talab etaman. Koreyani o'sha arzon o'qishlar nech kundan boshlanadi? Bir topik, 3 topik, 4 topikgacha bor. Yo Koreya yo Yaponiyada o'qishlar. Shunaqa sistemasi bu Koreya. 3 marta darsga kechikib kelsa, oldin davlatdagi Malajiyada o'qiganimda ham shunaqa bo'lardi. Seulda Gangnam yoksam degan taraflar bu. Bir oylik xarajatlar, uy joy, oziq-ovqat. Koreyada bir kunlik ish haqqi ishlashga ruxsat yo'q. Kechqurun tekpe degan bir ish turi bu. Vatan olaman. 2-3 kunga maza qilib yetishga yetadi. Bir xonali uy beradi. Gollandiyada ingliz tili bilan ishlasa bo'ladi. Bu gaplashishadi. Faqat yuk tushiriladi. Darbit. 1 million, 1 million, 2 million xarajat. Koreyaga yana qaytib topshirarmidingiz? Agar ha bo'lsa, nima uchun? Yo'q bo'lsa, nima uchun?